Samarqand viloyati Pastdarg'om tumanidagi buyum bozorlarining birida bir fuqaroning bir nechta fuqarolar tomonidan ayovsiz kaltaklanganligi aks etgan video ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Qo'lida nima bor? Ana chok sakrab ketdi. Ana shu o'zi hammasini olsin. Biz holatni o'rganish uchun Pastdarg'om tumaniga yetib keldik. Bizga ma'lum bo'lishicha, janjal ishtirokchilari Pastdarg'om tuman ichki ishlar binosiga chaqirtirilgan va tergov harakatlari boshlangan. Zo'ravonlik aks etgan videoni kaltaklangan fuqaroning otasi atrofdagi binolarga o'rnatilgan kuzatuv kameralaridan yig'ib chiqqan. O'g'lim 24-noyabrdan 28-noyabrgacha tuman tibbiyot birlashmasini travmatologiya bo'limida davolandi. Biz jabrlangan fuqaro bilan ham suhbatlashdik. Bozor chetiga o'tishim taklif qildi. Men o'zim shu yerda sharmada bo'lishni xohlamadim-da, chetga o'tdim. Chetga o'tganimdan keyin uje zo'ravonlik boshlandi. Men birovga kuch beradigan odam emasman. Uje urush boshlandi, udarlarni qabul qildim. Kuchli senni. Keyin uje mozg nimaga kuchli satresiyaga tushdim. Ko'zim ko'rmay qoldi. Nima uchun o'zi ular sizga qo'l ko'tarayotganligini men sizlarga nima qildim degan bir savolni o'rtaga tashlamadim. Bu gaplarni qilyapti. O narsalar o'zi bo'lmagan narsa. Voqeadan so'ng fuqaro bir do'stini chaqirgan va uning yordami bilan kasalxonaga yetib olgan. Ustlari vabshe dabdala bo'lyapti. Keyin shu mashinada bansaga olib bordik jumaga managa bansaga olib borib tekshirdi uni, rengin qildi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati ishning hozirgi holati bo'yicha ma'lumot berdi. Pastdarg'om tumani Qator terak mahallasida yashovchi fuqaro Pastdarg'om tumanidagi buyum bozorida o'zini tanishini ko'rib qolib, o'zaro janjallashib qolish natijasida urib unga nisbatan tan jarohati yetkazgan. Ushbu holat 24-noyabrning o'zida tuman navbatchilik qismidan qayd qilingan bo'lib, tergov qadar tekshiruv harakatlari olib borilgan. Hozirda tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi birinchi qism bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Har qanday jinoyat erta yoki kech o'z jazosini albatta topadi. Abdunosir Hamidov, Shahboz Samadov, Millar dasturi uchun Samarqanddan.